Bojxona qo'mitasi telefonlarga IMEI kodlarini rasmiylashtirish uchun xorijdan kelayotgan fuqarolarning shaxsiy ma'lumotlari 5 dollardan sotilganini ma'lum qildi. Qo'mitani shunday ish bilan shug'ullangan 3 kishidan iborat guruhni ushlaganini aytmoqda. Qo'mitadagi BBC manbasi bu kabi boshqa guruhlarni ushlash ustida ish olib borilayotganini aytdi. O'zbekiston Respublikasi Bojxona qo'mitasi shov-shuvlarga sabab bo'lgan pasport ma'lumotlarining o'g'irlanishiga oid bayonot bilan chiqdi. Xabarda aytilishicha, Bojxona qo'mitasi bu ish bilan shug'ullangan jinoiy guruhni fosh qilgan. Unda 3 kishidan iborat jinoiy guruhning ismi-shariflari bosh harflari berilgan. Aniqlanishicha, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi OA sheriklari MB va TR lar bilan tuzgan o'zaro jinoiy rejaga ko'ra qo'shni davlatlarga o'tishib, u yerda O'zbekistonga kirib kelayotgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining pasport ma'lumotlarini telefon yordamida rasmga tushirib, Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali yuborib belgilangan tartibda ro'yxatdan o'tkazilmagan mobil qurilmalarni UzEmail tizimi orqali ushbu fuqarolar nomiga ro'yxatdan o'tkazish bilan shug'ullanib kelishgan, deyiladi xabarda. Bojxona qo'mitasi axborot xizmati xabarida fuqaro MB keyingi satrdagi gapda BMga aylangan. Bojxona qo'mitasi pasport ma'lumotlari 5 dollardan sotilganini ma'lum qilgan. Fuqaro BMning uyali aloqa vositasi ko'zdan kechirilganida telefon xotirasida O'zbekiston fuqarolarining 200 ga yaqin pasport rasmlari borligi, u ushbu pasport ma'lumotlarini yig'ib jinoiy sherigi OAga yetkazib berganligi uchun har bir pasportga 5 AQSh dollardan haq olganligi ma'lum bo'ldi, deyiladi. OA har bir pasportdan qancha foyda ko'rgani aytilmagan. Ushbu xabar odamlarda ko'plab savollarni paydo qildi. Bu holat qaysi qo'shni davlatda sodir bo'lgan? 200 dan oshiq fuqarolar nima uchun pasportini oddiy fuqaroga berdi? Bu ishda organ xodimlarining yordami bo'lganmi kabi savollar paydo bo'lgan. BBC xabardagi ma'lumotlarga oydinlik kiritish uchun Bojxona qo'mitasi bilan bog'landi. Ismini oshkor qilishni istamagan mas'ul tergov ishlariga xalaqit bermaslik maqsadida ma'lumotlar sir saqlanayotganini aytdi. BBC Bojxona mas'ulidan ijtimoiy tarmoqlardagi bu rasmiy xabarga ishonmayotgani, karantin vaqtida odamlar chegarada to'p-to'p bo'lib turmagani va hech kim tanimagan oddiy odamga pasportini bermasligi hamda bu ishlarni mas'ullarning o'zlari aralashmasdan amalga oshirib bo'lmasligini aytishayotganini aytdi. Ismini oshkor qilishni istamagan Bojxona mas'uli qo'mita rahbariyati odamlarning gaplari bilan tanishliganini bildirdi. Hamma shaxsiy fikr bildirish huquqiga ega, lekin biz ham davlat organimiz-ku. Biz ham yolg'on narsa to'qib, ertak to'qib xalqqa bermaymiz-ku. Buning javobgarligi bor. Hozir yana boshqa nimalarni ushlashimiz kerak. Hozir biz tergovga xalaqit bermasligimiz kerak, deydi qo'mita mas'ullaridan biri. Bojxona qo'mitasi mas'ul shaxslardan birining aytishicha, 3 kishidan iborat guruhni qo'mitaning kontrabandaga qarshi kurashish qo'mitasi ushlagan. Ammo BBC bog'langan shaxs ularning qayerda ushlanganiga oid ma'lumotni berolmasligini aytdi. U shuningdek gumonlanuvchilarning orasida fuqarolarning pasportini olishga huquqli bo'lgan mas'ul idoralarning xodimlari bor yo yo'qligi to'g'risidagi savolni ham ochiq qoldirdi. Mulozim shaxsiy ma'lumotlarni Bojxona qo'mitasi xodimlari ishtirokida o'g'irlanayotgan bo'lishi mumkinligiga oid iddaolarni mutlaqo rad qildi. Bojxona qo'mitasidagilar fuqarolarning pasportlarini nazorat qilmaydi. Bojxonachilar bu ishni qilmagan. Ijtimoiy tarmoqlardagi da'volar asossiz, deydi u. BBCning Bojxona qo'mitasidagi manbasi bu borada ichki surishtiruv bo'lyaptimi degan savolni ochiq qoldirdi. O'zbekistonga xorijdan kelgan BBCga bog'langan bir necha fuqaroning aytishicha, ularning pasportlarini Bojxona qo'mitasi xabarda aytilgandek qo'shni davlat hududida emas, balki O'zbekiston chegarasida olishgan. Yaqinlari iyul oyida O'zbekistonga kirib kelgan bir fuqaroning iddao qilishicha, pasportlarni oddiy fuqarolar emas, balki O'zbekiston havo yo'llarining styuardessalari yig'ib ketishgan. Pasportlar karantin muddati tugagandan keyin berilgan. O'zbekiston havo yo'llarining styuardessalari fuqaroning shaxsiy mulki bo'lgan pasportlarni nima sababdan olib qo'yganiga oydinlik kiritish uchun kompaniya matbuot xizmatiga bog'landik. Ammo ko'rsatilgan raqamni hech kim ko'tarmadi. Pasport ma'lumotlarini o'g'irlatib, telefonining IMEI kodini ro'yxatdan o'tkaza olmagan ayrim fuqarolar o'z IMEI tashkilotiga borib ariza yozaman deb shikoyat qilgandan so'ng, ularning telefonlari muammosiz ro'yxatga olinganini aytishdi. Taxminan 10 kun oldin O'zbekistonga uchib kelgan yana bir fuqaro ularning
pasportlarini styuardessalar emas, balki karantinda ushlangan mehmonxona xodimlari ro'yxatdan o'tkazamiz deb olib qo'yishganini aytdi. Pasportlar karantin muddati tugaganidan so'ng qaytib berilgan. Oldinroq Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati huquqni muhofaza qiluvchi bir necha organlar hamkorlikda surishtiruv ishlari boshlashganini ma'lum qilgandi.